Counter Strike o'ynayish ko'ruvchilarga alangali salom. Bugun biz Counter Strike 1.6 ga CS:GO, ya'ni Counter Strike Global bazalarini ko'rish o'rnatishni ko'rib chiqamiz. Har doim shu 1.6 oddiy bazalar o'sha zerkan bo'lsangiz, ham zamonaviy Counter Strike ko'rib chiqamiz bazalarini. Ko'pchilikni ko'tarmaydi bu CS:GO, shuning uchun shunaqa bir maxsus saytda 1.6 Counter ga to'g'ri keladigan bazalar bor. Mana shu sayt, bu yerda mana boshqa narsalar ham bor. Mana kartalarga kiramiz. CS:GO karta, mana bu yerda juda ham ko'p CS:GO kartalari mavjud. O'zini zamonaviy kartalar yangicha, xuddi CS:GO o'ynagandek bo'lasiz, lekin 1.6 Counter bo'ladi. Bu yana ham qiziq tuyulishi mumkin. Shuning uchun hozir sizlar bilan bittasini, ya'ni mana bu DAS 2 hammaga yot bo'lgan bazani ko'rib chiqamiz. Kiramiz. Mana azmagan megabaytga ega ustanovka qilish ham juda ham qiyin emas. Buni sketchat bosamiz, mana bizga sketchat bo'ldi. Buni qanaqa ustanovka qilinadi degan savolga mana mabitta o'zi ham javob berib qo'yibdi. Mana sizlarga osonroq tushunarli yo'lini ko'rsatib o'taman. Ha, mana bu yerda sketchat qilasan, ochasan, yopasan, ustanovka qilasan deb yozib qo'yibdi. Oddiy qilganda kallani ishlat degani, mana kakani ustanovit bor ekan. Hop. Bu yerda sketchat igro. Qanaqani ochamiz? Kooperativ qilganimizni shu yerga ustanovit qilishimiz kerak deb yozib qo'yibdi. Xullas, buni endi o'zim tushungan qilib sizlarga ko'rsataman. Mana sketchat bu bo'ldi. Hop, kiramiz. Mana bu yerda 2ta fayl bor. 2ta fayl. Mana o'zidan Counter Strike kirib, uni ichidagi Strike ichiga kiramiz-da. Boyiga arxivdagi faylga o'tamiz. Shu yerda o'zgi shu 2ta arxiv qopgan qilsak, qolgan narsalar o'chib ketadi. Shuning uchun buni har birini ichiga kirib, mana ichidagi fayllarni kopirovka qilib, mana mapsdagi bo'lsa, mana mapsga kiramiz-da. Hop, bu yerga ustanovka qilamiz. Mana kopirovkadan start qildik, tushdi. Keyin modelga kirib, bu yerga mana 4 tani ham kopirovka qilib, ko'chirib, boyiga tegidigi mana model istigan qanchiga start qo'yamiz. Shunda eskilari o'chib ketmaydi. Faqat shular qoladi. Endi Counter Strike'ga kirib, tekshirib ko'ramiz. Ha, mana Counter Strike baza, mana bazalarni ko'rsak, mana tastikka go deb yozib qo'yishibdi. Ha, mana o'tdi, keyin bazani mana tushdi. Endi mana qabul qilish uchun bitta zagruzka bo'ladi. Yangi karta bo'lgani uchun bitta ochib olish kerak, mana boshqa tak kirdi. Hop, endi bitta miriqib o'ynab ko'ramiz. Bazalardan keyin bir ajoyib ekan. Qaysi baza? Поперли. Keyin xuddi Suriyami shunaqa joylarga o'xshar ekan. O'shatlar portlab ketganga. Buni ham yasashgan, o'xshatib. Ular shu bazani ustanovka qilib, miriqib o'ynaysizlar. Shu ma'lumot yoqqan bo'lsa, bitta layk, undan keyin yana qanaqa videolar to'g'risida olishim xohlasanglar, qaysi mavzuda shu skin o'rnatishmi yoki de Counter Strike har xil versiyalar chiqqan, shularni ko'rsatsa, kommentda qoldirasiz.